والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى القرآن başladık. Amin Resulü'nün birge okuyayım inşallah. Kavuşlar to'xtamda ders boshlanadi. Elega boshlaymiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمة. أفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Birinchi dars bizning tafsir Tashilul Bayandan, ondan so'ng hadis, ondan so'ng tasavvuf. Wa ma tawfiqi illa billahil aliyyil azim. Suratul Tatfif Makkiyya wa hiya 36 ayah. 82 bo'ladimi endi bu? 82 sura. Tatfif surasi Makkada nozildir. 36 oyatdir. Bismillahirrahmanirrahim. Marvidirki, rivoyat qilinmishdir degan so'z. Madina ahli o'lshov to'g'rilarida ko'p ulug' xiyonatlar qilirlar edi. Payg'ambarimiz alayhissalom Makkadan hijrat aylab Madinaga yo'nalgach, yo'lda ushbu sura nozil bo'ldi, indirildi. Vaylun, hasrat va halakatdir.
lil mutaffifin. O'lshovda xiyonat etib, kemutib o'lshovchilarga. Allazina andayin xiyonat etguvchilar kim? İzaktalu har qayshan o'lshab olsalar anlar alan nasi adamilar uzra, ya'ni boshqalardan o'zlari uchun bir narsani o'lshab olsalar, yastavfun kamil va tamom olurlar, kemitib o'lchamaslar. Va iza kaluhum va har qayshan boshqa kishilarga kayil birla, ya'ni sovut birla o'lchab bersalar, avvazanuhum yaysa tarozi va o'lshov endi va o'lshov birla o'lchab bersalar onlarga yuxsirun kemitib söylashuvlar bitsin dedik endi. Kemitib o'lcharlar va onlarga ziyon erishtirirlar, ham xiyonat etarlar. Ala yazunnu aya bilmaslarmi? Bu so'rov ma'nosida. Üstagilar, sizga atделно aytamiz, tovushlanmag'iz. Prямо miga kelib barilar. Ulaika ushbu xiyonat etguvchilar. Ila qo'yda to'xtadik biz. Shulmi? Annahum mab'uthun. Shuni kim durustlikda onlar qo'barilmish bo'lurlar. Liyawmin azim, bir ulug' kunda, ya'ni qiyomatda. Yawma yaqumun nasu, shul kunda kim oyoq uzra tururlar adamilar li robbil alamin, g'olamlar parvardigarining Robbisining hukmina va farmonina muntazir kutib turuvchi bo'lib kimdi? Ul maqomni maqomu haybat deyirlar. Qo'rquv maqomi. 300 yil shul tariqa hayron bo'lib tururlar. So'ngra hisob yerine kelirlar. Kimlargadir endi bular? Kimlarga mo'sh tezroq? Allohu a'lam. Kalla inna kitabal fujjari, haqqan kim durustlikda mushriklarning amal daftari lafi sijjin, sijjinda bo'lg'uvchidir kim? Ul sijjin tamuqning tubinda bir quvush toshdir. Ichi bo'sh tosh. Kufr ahlining jonlari ham amal daftarlari qiyomatga qadar shunda turur. Va ma adraka, va senga ne narsa bildirdi shuni kim? Ma sijjin, ne narsadir ul sijjin? Kitabun marqum, bir yozilmish va g'alamatlanmish bilgi qo'yilgan kitobdir. Ul mushriklarning amal daftarlari shuyla kim har kim oni ko'rsa içinde hech bir xayr yo'q edigini bilir. Ko'rganda bila içinde bir narsasi yo'q, izgilikdan bir narsa yo'q. Vaylun qoti g'azab va hasrat yawma izin, ul qiyomat kununda lil mukazzibin, yolg'onga tutquvchilargadir. Allazina andayin yolg'onga tutquvchilar kim? Yukazzibuna, takzib qilurlar va ishonmaslar biyawmiddin, jazo kunina. Va ma yukazzibu bihi, va yolg'onga tutmas ul kunni illa kullu mu'tadin asim, magar har bir zolimlikda chikdan chiqg'uvchi, buzuqlik qilg'uvchi kimsa yolg'onga tutar qiyomatning. Iza tutla alayhi, har qo'ychan o'qilsa aning uzra, aning ustuna, ya'ni onga degan so'z. Ayatuna, bizning kitobimizning oyatlari, qala aytir ul kimsa, johillik, g'ilimsizlik va inadindan, to есть отрицание ma'nosida. Inadindan kim ushbu oyatlar asatirul avvalin deb aytaydi. Avvalgilarning afsonalari va hikoyalaridir deb aytadi. Kalla, andaq tuguldir kim? Ul mushriklar aytirlar. Mushriklar aytgan kibik tugul degan so'z. Bal rona, balki g'urur va g'aflat pardasini qoplagandir
ala qulubihim ul müşriklerinin küngilleri üzerine, kalpleri üstüne ma kanu yaksibun şul narsakim işler buldular anlar türlü buzuqlıqlardan. Yani qılgan günahları şumluğundan anlarının küngilleri qaralıp qasavat basqandır. Şul sebeple haqlıqni bilmesler. Bu qalb bigrak şunday bir muhim o'rin ol. Сердце такой важный орган, важное место. Если мы пачкаем его разными плохими мыслями, завистью, высокомерием, гордыней, показухой, самолюбием и другими грехами, органами, то магрифат уменьшается там. Сердце ослепляется у сердца, то есть глаза сердца ослепляются. И потом bir narsani ko'rmay, aptirab hayvonga aylanib borasan. Alloh saqlasin. Mana bu oyat ko'rsatadi. Kalla innahum haqqan kim durustlikda ul mushriklar an robbihim o'z parvardigorlaridan yawma izin shul kunda la mahjubun perdelenmişlerdir. Yani Xudoy Taolaning didoridan mahrumlardir. Allah o'zi saqlasin. Eng tub maqsadimiz shu. Allohga erishuv, Allohni ko'ruv. Endi bugun qalbingni agarda saqlamasang, chistartmasang, perdelanib qolsa u, ertaga Robbingning didorini ko'ra olmassan. Begraq qo'rqinish bu. Thumma innahum so'ngra durustlikda onlar lasalul jahim tamuqqa kirguvchilardir. Thumma yuqalu so'ngra aytilur onlarga, alarga degansiz. Ya'ni tamuqda zabanilar aytirlar. Tamuq firishtalari 19 zabani. Haza ushbu azab allazi kuntum bihi tukazzibun. Şul azabdirkim sizler yolg'onga tutar bo'ldingiz ani dunyoda vaqtingizda. Kalla inna kitabal abrar haqqan kim durustlikda izgi kimsalarning amal daftarlari lafi illiyin illiyinda bo'lg'uvchidir. Ya'ni 7-chi deyman. 7-chi qot ko'kning ustundadir. Va ma adraka va senga ne narsa bildirdi? Ma illiyun, ne narsadir illiyun? Kitabun marqum, yozilmish bir kitobdir. Izgilarning amal daftarlari kim? Har kim onu ko'rsa, içinde to'li xayr edigini bilir. Bu kitobning ichi to'p-to'li xayr, izgilik bilan to'li ekanligini ko'rir, bilir. Yashhaduhu hozir bo'lurlar ul kitobga, ya'ni onu qarshi olurlar. Yoki qiyomat kunida ona guvoh, shohid, guvoh bo'lurlar. Al-muqarrabun, Xudoyga yaqin bo'lguvchi farishtalar. Innal abrara, durustlikda izgi kimsalar, lafi naim, albatta jannatda bo'lguvchilardir. Alal aroiki, qurilmish taxtlar uzrunda. Taxt nechik bo'ladi? Tatarcha bilgan kishi yo'qmi bunda? Tron, ayya. Shunday tron kabi o'rinlarda bo'lurlar. Yanzurun, qararlar anlar shodliq bera turgan narsalarga. Ta'rifu fi wujuhihim. Sen shunda tu'raf bo'lib qolgan durust tugilana shu. Ta'rifu. Sen tanirsan ey qarag'uvchi. Fi wujuhihim, anlarning yuzlarida nadratan naim, jannat ne'matlarining nafis va ko'rkam asarini, izini, bilgisin, shodlanib qarab turganlar. Yusqavna, sug'orilmish bo'lurlar. Suv berilarda, sug'orilmish, eshirilirlar degan so'z. Ya'ni onlarga eshirtirlar. Eshiralar degan so'z. Mir rahiqim maxtum, muhr qilinmish xolis va pokiza sharobdan pechatlangan. Xitamuhu, aning muhrining surg'ich o'rinidagi narsasi miskun, ifardir, to есть misk. Va fi zalika, va ushbu sharobda
فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ Bas kerakdirkim rag'bat etsinlar, qiziqsinlar. Va qiziqsinlar, rag'bat etguvchilar. Ya'ni ul sharobga qiziqib, izgi g'amallar ishlasinlar va o'zlarini shuni ichmakka mustahiq, loyiq etsinlar. Va mizajuhu ham ul rahiq sharobining qotishtirilmish narsasi min tasnim, tasnim degan jannat chishmasi suvindandir. Aynan bir chishmadir ul, tasnim kim? Yashrobu bihal muqarrabun, icharlar ul chishmadan Xudoy taala dargohina yaqin bo'lgan kimsalar, huzurina degan so'z, dargoh. Marvidir kim, rivoyat qilinmish kim? Quraysh ulug'lari Bilal va Ammar va Suhayb radhiyallohu anhum kabi faqir sahobalarni har qo'yshan ko'rsalar istihza va masxaralar qilurlar edi. Oyat keldi kim? Innallazina ajramu, durustlikda mushrik bo'lgan kimsalar kanu bo'ldilar, minallazina amanu, iymon keltirgan kimsalardan yadhakun, kularlar va anlarni masxaraga tutib istihza qilurlar. Va iza marru bihim, va har qo'yshan o'tsalar ul mushriklar mu'minlar yonidan yatag'amazun, ko'zlari birla ishorat qilishurlar istihzo yuzidan, masxara etib. Va izan qalabu, ham har qo'yshan dunsalar va qaytsalar, keri burilib qaytsalar endi ul mushriklar ila ahlihim, o'zlarining ahllari va ev jamoatlari sari. Ev deb mana qo'y bir nelar turkiy xalqlarda uyni ev deb deydilar. Hali mana misharlar, Penza misharlari bo'lmay ev deylar, uy demaylar, ev. Ilkagi tillarda bor bo'ldi. Ev jamoatlari sari, uy jamoatlari sari qaytsalar, inqalabu, dunarlar onlar, qaytarlar, fakihin, shotlanğuvchilar bo'lganlari holda. Ya'ni mu'minlarni masxara etuvlarına shotlanirlar. Kunning bo'yi masxara etib, neytib kulib, kesh qaytib endi uylarini maqtanarlar. Mana bulay bo'ldim, musulmonlarni bulay etdik, kuldik, masxara etdik, mana namoz o'qiy ekan, bu fanatik ekan, falan tugan, mana deb kulib, misqil etib, shotlanib, kulishib o'tiralar endi. Alloh barchasini biluvchi zot. Va iza ra'awhum, dahi har qo'ychan ko'rsalar onlar mu'minlarni qalu, aytirlar bir-birsine, inna haula idruslikda ushbu guruh turkum, ya'ni musulmonlar ladallun, albatta ozg'uvchilardir deyirlar, adashqanlar deb. Va ma ursilu, va halanki в то же время birilmadilar ul mushriklar, yibarilmadilar ul mushriklar, yibarilmadilar. Alayhim, mu'minlar üstüne hafizin, soqchilar, ular soqchi tugul bit bizning üstten. Va onlarning ahvolini kuzatguvchilar, bizning hallarimizni kuzatib yuruvchi uchun yaratilmaganlar kafir mushriklar. Hatto gel bizni so'ylaylar kuni tun. Bu kuzatuvchilar bo'lib, takim onlarning zalolat va hidoyatlari birla guvohlik berirlar edi. Falyawma, bas ushbu qiyomat kunida allazina amanu, iymon keltirgan kimsalar minal kuffari yadhakun, kufr ahlindan va mushriklarning ahvolidan kularlar. Alal araiki, tuzilmish taxtlar ustunda. Yanzurun, qararlar onlar jannatdan turib tamuqqa va mushriklarning azob etilmaklarini tomosha qilurlar. Hal thuwibal kuffaru, aya jazo berilmish bo'lurlarmi kafirlar? Ya'ni albatta onlarga jazo berilir. Makanu yaf'alun, shul narsa sababli kim ishlar bo'ldilar onlar dunyoda. Ya'ni mu'minlarni istihzo aylamaklari uchun onlar tamuqda azob torturlar.